dinozavrlar. Varken gel yordan vera. Hep karışken şey ular. Dostlar bolsa yanında, bari olsun bolar. Boşin gel kimse kulfet, yordan gel kelar. Turba zavrlar olga, kalflar getsin narı. Turba zavrlar olga, sarguzaşlar sarı. Turba zavrlar olga, yordan gel uçarlar. Kutkarışken şey ular, sen çakır sen buldun. Turba zavrlar olga. Tezda qaytaman. Yo'qligimda ukangizga qarab o'tiringlar, xo'pmi? Ha? Menimcha Usohilga borgisi kelyapti. Ha, o'tgan gal unga rosa yoqib qoluvdi. Lekin bugun u yerga bora olmaymiz. Juda uzoq. Ertalabdan borish kerak edi. Kechir, Ipolit. Bugun sohilga bora olmaymiz. Balki sohilni uni yoniga olib kelarmiz. Buni qanday uddalaymiz? Bizga ko'proq qum kerak. Mana bolalar, bu yerda qum juda ko'p. Qumdan buvimni hovlisiga olib borish kerak bo'ladi. Bu juda oson. Turbozavrlar, olg'a! Qayerga tortamiz? Haliga... Bir daqiqa. Sizlar bilan dunyodagi eng zo'r razvedkachi. Topdim! Menimcha yetsa kerak. Uyga ketdik. Tor, shu yerni kavla. Qoyil, ish degani bunday bo'pti. Senga yoqdimi, Ipolit? Ha, lekin buvimga bu yoqmasligi aniq. Bir fikr tug'ildi. Bu vijol uchun ham bir nima o'ylab topamiz. To'g'ri. Buvim ham anchadan beri gulzori bo'lishni xohlardi. Endi gul eksak bo'lgani. Sohilga xush kelibsizlar. Ha, nima bo'ldi, Ipolit? Tushundim. Suv, sohil suvsiz bo'larkanmi? Lekin bu yerda ko'l yo'q-ku. Ko'l yo'q-ku, lekin suv bor-ku. Tor, mana u yerga chuqur qazish kerak. Muammosiz. Chaproq, o'ngroq, chuqurroq qazi. Balki o'zing qanday qazish kerakligini ko'rsatarsan, ha? Yer suvni shimi bo'lyapti. Gidroizolyatsiya qilish kerak. Uni nimadan yasaymiz? E'tiboringiz uchun pritsepning o'lchami sizlar qazigan chuqurning o'lchamiga mos keladi. Men sizga aytsam.
Topa doğru. Nega bu avvalroq hayolimga kelmadi ekan? Zir, sen dahosan. Bolalar, pritsepni chuqurga joylashtiramiz. Yo'q. İş bitti. Ne? Vay, bu boom keladigan avtobusning ovozi. Yashiringlar. Salom bo'jon. Salom bo'jon. Salom. Voy, buni qaranglar-a. Anchadan beri shunaqa gulzorim bo'lishini xohlardim. Faqat gullarning ikkisi qoldi xolos. Bu hali hammasi emas, bo'jon. Qarang. İppolitni endi shaxsiy sohili bor. Barakalla bolajonlarim. Shuncha narsaga qanday qilib ulgurdingiz-a? Menimcha, bu ishingiz mukofotga arziydi. Mana, sizlarga muzqaymoq olib keldim. Katta rahmat, bujon. Nima? U o'z muzqaymog'ini dinozavrlarga bermoqchimi? Juda aqlli bolasan-da, İppolit. Biz ham muzqaymog'imizni bersak-chi, to'r va bullarsiz hech nima qila olmasdik axir. Ketdik. Bujon, yuring qo'ziqorin terishga boramiz. Maymunjon ham terardik. Men siz bora qolinglar. Negadir tomorqada ishlab biroz charchadim shekilli. Ana İppolitam sizlar bilan ketmoqchi ekan. Petya, balki shaharchamiz ahli uchun qo'ziqorin va maymunjonlar yetkazib berishni yo'lga qo'yarmiz. Axir ko'pchilikning bunga vaqti yo'q-ku? To'g'ri. Turbozavrlar esa bunda bizga yordam berishadi. Ularning yoniga yugurdik. Ochig'ini aytsam, bu g'oyangiz menga juda yoqdi. Biz sizlar bilanmiz. To'g'rimi bolalar? Unday bo'lsa, qo'ziqorin va maymunjon terishga ketdik. Qo'yilman. Bular butun shaharga yetadi-ku. Mana men ham mazali qo'ziqorinni topdim. O'zim yerdim-u, vijdonim yo'l qo'ymayapti-da. Voy! Voy! Abba! Zer, birinchidan zamburug'ni yeb bo'lmaydi. Ikkinchidan esa biz bu to'plaganlarimizni saqlashimiz uchun ombor qurmasak bo'lmaydi. To'ppa to'g'ri bo'l, lekin avval qurilish rejasini tuzib olaylik. Bu yerda konveyer bo'ladi, bu yerda qadoqlash, bunisi esa yuklash maydoni. Hammasi tushunarlimi? Tushunarli. Qurilish uchun bizga xodalar, toshlar va archa shoxlari kerak. Shularni olib kelishimiz kerak. Trak ikkimiz poydevor quramiz. To'r va anki tom va devorlarni qurishadi. To'r bozavarlar, olg'a! Biz shu yerda qo'ziqorinlarni qo'riqlab turamiz. Tag'in birortasi yeb qo'ymasin. Qarab Omborimiz ajoyib chiqdi. Mustahkam ham. Endi esa qadoqlash ishlari bilan shug'ullansak ham bo'ladi. Keyin esa yetkazib beramiz. Shaharchaga qanday yetkazamiz? Bu vazifa esa Zer va Doga topshiriladi.
ko'p solib tashlamanglar, og'ir bo'lib ketadi axir. Namuncha ko'p ortyapsiz, bu nima safar? Uyalmaysanmi, Zir? Savatlarni to'ldirish kerak albatta. O'zingiz bilasiz. Ko'ramiz, kim birinchi shahargacha yetib borib, savatlarni tarqatib bo'larkan. Omadingizni bersin, bolalar. La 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 la. Do ancha uzoqda qolib ketdi shekilli. Biraz dam olsam ham bo'laveradi. Nima bo'ldi, Zir? Yordamim kerak emasmi? Men haliga qo'ziqorinlarni yesa bo'ladimi yoki yo'qmi deb tekshirayotgandim. Balki zaharlidir. O'zing zaharlisan. Zaharli zamburug' qizil rangda va oq xollari bo'ladi, yetib ol. Ana endi qolib ketdim. Do, meni kutib tur. Voy, ichi to'la qo'ziqorin va o'rmon mevalari ekan-ku. Siz uchun rahmat. Kes yo'lingdan qoch. Voy! Ana xolos. Voy! Ya. Voy mo'jiza. Haqiqiy qo'ziqorinlar yomg'iri. Qoyil. Bu mo'jiza emas, bu o'rmondan uyingizgacha tezkor va ishonchli yetkazib berish xizmati. Osh bo'lsin, men esa uyga kechikyapman. Voy. Katta rahmat, do. Sendan o'zib ketish uchun rosa harakat qildim. Bo'lgan ishni qara, ahvol shu. Men ham tezlikni juda yaxshi ko'raman, lekin ba'zan shoshilinch yaxshi ish emas, Zir. Yaxshisi shoshilmay, har ishni maromida va to'liq bajarish kerak. Yur, endi uyga boramiz. Ko'rinishingiz juda yaxshi. To'nog'ichingiz sizga rosa yarashibdi, dedi. To'nog'ich? Qanaqa to'nog'ich? Yo, xudoyim, uni yo'qotib qo'yibman-ku. Bujon, xafa bo'lmang. To'nog'ichni oxirgi marta qayerda ko'rganingizni bir eslab ko'ring-chi. Ha. Buvimning aytishicha, sartaroshxonadan chiqqanda to'nog'ich kiyimida bo'lgan ekan. Demak, ancha keyinroq yo'qolgan. Petya, axir buvim bugun bir necha joyga bordi-ku. Topish ham unchalik oson bo'lmaydi. Imkonsiz narsani o'zi yo'q, lekin bizga yordam kerak. Sartaroshdan chiqqach, buvim ko'cha bo'ylab yurgan, mana bu yerdan burilgan, maydondan o'tgach esa yana bir marta burilgan va savdo markaziga yetib borgan. Uyga esa taksida qaytdi. Biz haydovchiga qo'ng'iroq qildik. Mashinada to'nog'ich yo'q edi, dedi. Demak, faqat shaharni izlash qolibdi. Buvi qayerlarda yurgan bo'lsa, o'sha yerlarni yaxshilab izlab ko'rish kerak. To'g'ri. Tor, bu ko'cha senga tegishli. Bul bunisi esa senga. Anki, sen mana bu yerni izlaysan. Biz esa savdo markazini izlaymiz. Trak esa qoladi. U shaharga chiqa olmaydi. Menchi? Men nima qilaman? Zir, seni vazifang esa to'g'nog'ich topilsa bizga xabar berish bo'ladi. U juda kichkina, shuning uchun diqqat bilan izlanglar. Menda bir fikr bor. Balki Tobitni birga olib ketarmiz. Balki u buvimni izini topib, to'g'nog'ich yo'qolgan joyga olib borar. Menimcha, Tobik bizga xalal bermaydi. Turbozavrlar, olg'a! Tobik, izla. Voy! Nari tur. Yo'q, Tobik, biz sosiska izlamayapmiz.
Tobi, shoshma! To'xtasang-chi! Xo'sh, nimani bilib oldik? Tobik sosiskani yaxshi ko'rishni-yu, velosipedlarni yoqtirmasligini. Bu safar nima ekan? Yana sosiskami yoki velosipedmi? Petya, u to'nog'ishni topdi. Topdi? Qayerdan? Zer, unga yeta olasanmi? Albatta, istalgan joyimga yeta olaman. Bu meni o'ziga xosligim. Hech kim qarshilik qila olmaydi. Ana bo'lmasam, endi nima qilamiz? Har qanday muammoning albatta yechimi bor. Zer, hamma turbozavrlarni to'pla, ularni katta ishlar kutyapti. Bulvator, sizlar suv quvuri yonini qazisiz. Anki, sen esa uni ko'tarasan. Biz esa to'g'nog'ichni olib, qo'rni joyiga qo'yamiz. Sen esa qo'lingdan kelganini qilding, Zer. Turbozavrlar, olg'a! To'nog'ichimni topganingizdan juda ham xursandman. Uni topishingiz oson bo'lmagandir, a? Qo'ysangiz-chi, bujon. Oho, buni qara. A? Nimani? Tanga. Kimnikidir tushib qolgandir, ke joyiga qo'yaylik. Egasi shuncha o't o'lanchida qanday topadi? Kelinglar uni skaner qilib, egasini barmoq izlari orqali topamiz. Skanerlash. Tahlil. Hech qanday iz topilmadi. Topilmaning taxminiy yoshi 300 yil. Qo'yay! Biz qadimiy tanga topibmiz. Keyin izlab ko'ramiz. Balki bu yerda xazina bordir, a? Katta boylik! Xullas, hech qanday xazina topolmadik. Unda emas. Bularni bari juda eski va shuning uchun ham qimmatli. Uzoq o'tmishda u yerda qishloq bo'lgan. U yerda xazinalar ham bo'lishi mumkinmi? Ay, kim bilsin. Lekin buni mutaxassislar tekshirgani ma'qul. Tanish arxeologlarim bor. Qani ularga qo'ng'iroq qilib ko'raychi? Balki qazish ishlarini boshlab yuborishar. Ularsiz qazisak bo'lmaydimi? Bu ishda juda ehtiyotkorlik lozim, bolalarim. Qimmatli ashyolarga ziyon yetmasligi kerak. Arxeologlar tezroq kela qolishsa edi. Ularni kutishimiz shartmi? Qani ketdik, Katya. Qayoqqa? Qayerga bo'lardi? Kavlashkada. Ehtiyot bo'lib albatta. Do'stlar, shoshilinch yordamingiz kerak bo'ladi. Xazina izlaymiz. Nima bo'ladi?
Ey, topamız terek. Avval bazani yig'ishtirish lozim. Do, ana u yerga tur iltimos. Yorug'lik. Yaxshi. Lekin sal qorong'iroq. Anki. Ajoyib. Rejamiz shunday. Tor ustki qavatni oladi. Bul tuproqni yig'ishtiradi. Zer batafsir fotohisobot tayyorlaydi. Ha, menchi. Senga esa trak eng muhim ish. Lekin men chizishni eplolmayman-da. Bu changni yaxshilab tozalash uchun, hech narsaga zarar yetmasligi uchun juda ehtiyotkorlik bilan ishlash kerak. Tayyormisizlar? Ha! Turbazavrlar olg'a! Tezroq bo'la qol. Ha? Qoyil! Yashasan! Ichida nima borligini hozir ko'ramiz. Aha. Kitobmi? Shu xolosmi? Bekorga ovora bo'ldikmi? Hech ham unday emas-da. Qadimiy kitoblarda o'tmishga oid qimmatli ma'lumotlar bo'ladi. Bu kitobni buvimga olib boramiz. U esa qadimshunos do'stlarga topshiradi. Bujon, o'sha kitobda nima yozilgan ekan? Hozir aytib beraman. Sizlar oldin shirinlikdan totib ko'ringlar-chi. Mazasi biram ajoyib. Nega bujon, bu narsani avvalroq pishirmagansiz? Oldin menda uni retsepti yo'q edi-da. Bu qanday retsept ekan? Bu juda qadimiy retsept. Bunday shirinlikni bizni oldingi ajdodlarimiz, bobo buvilarimiz yeyishgan ekan. Xo'sh, siz uni qayerdan o'rgandingiz? Bitta juda qadimiy bir kitobdan. Ha, demak u qandolatchilik kitobi ekan-da. Ha, to'g'ri. Haqiqiy xazina. Qoyil, sen haqiqiy uddaburonsan, Trak. Unchalik ham emas. Agar yana bitta koptogim bo'lganida bormi? Sizlar bu yerda o'yin kulgi qilyapsiz-ku. Ana bu tomonda naqd 3 ta odam qop ko'tarib olgancha bu tomonga qarab yurib kelyapti. Qop ko'targan? Ha, kattagina qop edi. Yelkalariga osib olishgan. Kelishyapti. Ular menimcha sayyohlar. Yelkalaridagi esa ularning sumkasi. Xo'sh, unda biz ketdik. Bizni hech kim ko'rmasligi kerak. Zer, yana nima qilib qo'yding? Nega darrov Zer? Zer charchadi va dam olishni xohlaydi. Toshlarni esa 500 yildan beri hech kim ta'mirlamagan-ku. Zudlik bilan toshni olib tashlash kerak. Lekin ulgurmasligimiz mumkin-ku. Ana bu sayyoh nimaydi? Sayyohlar. Ha, o'sha. Xullas, o'sha sayyohlar juda yaqin qolishdi. Menda reja bor. Ularni chalg'itib turamiz. Trak, seni yordaming kerak, ortimdan. Qoptokni ham olaymi? Yo'q. Boshqa iqtidoring kerak bo'ladi.
Ungacha biz omborni ta'mirlashga kirishamiz. To'g'ri bo'lsa avrlar. Olg'a! Dam olish joyigacha hali uzoqmi? Juda yaqin qoldi. Ana bu tomonda ajoyib o'tloqni bilaman. O'sha yerda tunab qolamiz. A? Bu yerda yovvoyi hayvonlar ham bormi? Ayiqlar, bo'rilar? Yo'q, bu yer butunlay xavfsiz. Tirok, ular yaqinlashishi bilanoq imkon qadar balaroq irilla. Juda baland chiqsin. Anchadan beri shug'ullanmagandim, lekin urinib ko'raman. Voy! Ayiqlar, qochib qoling! Yo'q! Voy! Yo'q! Voy! Endi omborni ta'mirlash uchun kerakli vaqtimiz bor. Undan ham zo'r qilardim u. Tayyorlanmaganim pand berdi-da. Bo'lmayapti. Endi men urinib ko'raman. Bo'lmayapti. Hech ham ilinmayapti. Katta toshni maydalashga urinib ko'raman. Voy! Oy! Voy! Tosh juda qattiq ekan. Nima qilamiz endi? Zudlik bilan nimadir o'ylab topish kerak. Men nima qilishni bilaman. Bizga richak kerak bo'ladi. Qaranglar. Bizga mustahkam xoda kerak. Uning bir tomonini tosh tagiga qo'yib olamiz, narigi tomonini esa imkon qadar qattiqroq bosamiz. Men yaqin atrofda qulagan daraxtni ko'rgandim. Trak, ortimdan yur, iltimos. Senga ko'rsataman. Balkim kerak emasdir, a? Kerak. Biz uni nimaligini bilishimiz shart. Balki ilmiy kashfiyot topamiz. To'g'rimi? Trak, xodani bosch. Men sayyohlarni ko'ryapman. Ular juda yaqin qolishdi. Bo'l. Trakka yordam kerak. Ana, bizga endi ruxsat. Katta rahmat, do'stlar. Arzimaydi. Xayrli kun. Sizlar biroz avval atrofda qandaydir shubhali ovozlar eshitmadingizmi? Mabodo. Nima? Qandaydir dahshatli va yovvoyi hayvonni irillashi eshitildi. Qo'ysangizchi, yovvoyi hayvon deysizmi? Nimalar deyapsiz? Ular bu yerda yo'q. O'rmonimiz butunlay xatardan xoli. Irillash deysizmi? Endi tushundim. Ukam bilan o'yin o'ynayotgandik. Petya vahshiy yo'lbars, men esa ovchi bo'ldim. Ha! Ana, sen esa ayiqlar, bo'rilar deysan. Vahshiy bo'ri ekan-ku.